Assalomu alaykum hammaga. Mana navbatdagi bitgan qafasimizni доставка qilib beryapmiz Andijon viloyatiga. Shopir akamizda mana labu xizmatlarigacha bor. Kimga shunday xizmatlarimiz kerak bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar, yetkazib beramiz. Mahsulotlarimiz sertifikatga ega bo'lgan, cheklanmagan miqdorda заказ larni qabul qilamiz. Birinchi o'rinda sifati chiroyli mahsulotlarimizni. Yonlari ham mana Atachinto suv shimmaydigan обшивка lardan qilganmiz. Tagida g'ildirak roliklari bor. Mana tormozini berib qo'ydik, aqa-baqa siljimasligi uchun. Xudo xohlasa, Namangandan Andijon viloyatiga jo'natyapmiz. Bu qafasimizni yetkazib berish xizmati bilan 2 200 000 so'mga Andijon shahriga jo'natib yuboryapmiz Namangandan. 16 ta uyali, parlash xonalari bor ichida. Tashqarida водичка qo'noqlari bor, форточка ga ega, eshiklari arka shaklida. Mana oldi обшивка lari ham baquvvat bo'lgan. Сетка lari zanglamaydi. Xudo xohlasa, qafasimiz juda ham chiroyli chiqdi, egalariga ham yoqdi.